Assalomu alaykum Biznes TV kanalining obunachilari hamda kanalimiz mehmonlari. Bugungi mavzuyimiz xudo xolasa qishki biznes g'oyasida. Ko'mir briket apparatlarimiz birinmaketin tayyor, xudo xolasa do'stlar. Ko'rishlaring mumkin. Sezon boshlandi, xudo xolasa. Bugungi chisloyimiz 29-sentyabr 2023 yil. Do'stlar, hozir bu yerda 1 2 3 4 5 ta ko'mir briket har xilidan tayyor bo'lgan, yana ikkita tayyor bo'lyapti. Xo'p. Mana ko'mir briketimizni ko'rsatib o'ras. Do'stlar, har xil variantda, katta, kichkina, o'rtasida shunday teshigi bor, yo'g'i, farqi yo'q. Kim qanaqa zakaz qilsa, tayyorlab bitirib beramiz. Faqat har xilidan kim qanaqa so'rasa, do'stlar, bunisi eng kattasi, bunisi ham o'sha o'rtasida teshigi bor, maydarog'i. Bunisi esa o'sha teshigi yo'q. Bu ham briket. Maydasi, eng maydasi. Xo'p. 1 2 3 4 5. Hozir bu yerda 5 xil ko'mir briket apparatimiz turibdi, do'stlar. Hammasini tushuntirib o'taman. Birinchisi bu tarafta turgan traktorga ishlaydi. Faqat traktorda soatiga bemalol 1 tonnadan oshiq chiqarsa bo'ladi. Hammasida ham. Bularni o'zimiz tekshirib, ispitaniya qilib ko'rdik. 1,5 tonnagacha 1 soatda chiqaryapti. Bunisi esa elektrisistki, bunisi ham elektrisistki 7 talik chiqadi. Ko'rishlaring mumkin. Bu yoqdan tashagandan keyin hamma teshikda mana shu 7 tami 7 tadan chiqib turadi. Bunisidan 5 talik, bunisidan 4 talik. Bunisiga keng endi bitta ko'ring mazza qiling. Bunisini mana yaxshilab tushuntirib o'taman. Buni Toshkentlik akalarimiz zakaz qilishgan, xudo xolasa zakazi tayyor bo'lib qoldi. Bu albatta 3 fazali hammasi 380 ga ishlaydi. O'rtasida mana shunaqa teshigi bor. Ikkitadan chiqadi, ikkitalik. Endi ahamiyat berasizlar, mana shu narsani moslayapmiz, xudo xolasa ko'mir chiqib turganda mana shu yerda avtomatikki o'zi kesib turadi, xudo xolasa. Sinmasdan o'zi kesib turadigan qilyapmiz. Xudo xolasa buni ham ishlash jarayonini ko'ramiz. O'zi kesib lentaga o'tadi, avtomatikki lentada borib bu yerga o'sha qoptimi, xolagan narsa, xolasa lentada kelayotganda ikkita ayol ag'iga bag'iga o'tirib olib, op, srazi 3 kilolik, 2 kilolik o'zi korobkalar bor, magazinda, supermarketlarda sotadi. Taxlab, pakovka qilib to'plaveradi. Xudo xolasa. Buni mana shu holati bitishi, mana 4 ta balonli, buni aqabaqa burilib yetalab yursa bo'laveradi. Ko'rishlaring mumkin. Bu qancha chiqaradi? Soatiga bu bemalol do'stlar 700 kilo chiqaraveradi. 700 kilo bir soatda bemalol 700 kilo chiqaradi. Buni narxini juda ko'pchilik bilaman, so'rashadi. Mana shu turishini do'stlar, xudo xolasa ko'rdilaring, ko'p joyi avtomatlashtirilgan, odam sonini, ishchi sonini kamaytirish uchun joyida 24 million so'm qilib beramiz, do'stlar. Agar dollarga bo'lsa, 2000 shunaqa atrofida kelishiladi. Dostavka O'zbekistonda 12 viloyatiga bor, faqat kelishilgan narxda dostavkasi din har bitta apparatimizda. Qo'shni davlatlardan Qirg'iziston, Tojikiston, Turkmaniston, Qozog'iston farqi yo'q. Dostavkalari bor, muammosiz yetkazib beramiz, do'stlar. Bemalol kimga kerak bo'lsa zakaz qilaverasizlar. Endi mana shuni ahamiyat berasizlar, aytib o'taman. Mana bu ko'mirimiz Qirg'izda ko'miri. Bunisi esa Angren ko'mir, o'zimizniki. Endi juda ko'pchilik so'raydi. Qirg'izistonning ko'miridan ham chiqadimi deb. Buni ham bemalol mana baquvvatligini ko'ring. Bemalol Qirg'izistonning ko'miridan ham chiqarsa bo'laveradi. Bu haliga rangli bo'ladi, agar bilsalaring, Qirg'izistonning ko'miri svetnoy deydi-ya, shunday bo'ladi. Bular o'zimizniki yo'q, xokasi, как положено, mayin bo'ladi. Endi bunisini tushuntirib o'tamiz. Bunisi ham 380 ga ishlaydi. Bu kichkinaroq varianti, do'stlar. Narxigacha aytib o'taman, juda ko'pchilik narxini so'raydi. Bu ham 2-2ta chiqaradi, 2-talik. Buni narxi 16 million so'm qilib beramiz. Mana shu joyida, xudo xolasa. Dostavkalar bor buniki ham.
redüktörümüzge, undaqa, bunaqa redüktörmez. Bizde fakat standart redüktör koyuladı. Motoram standart. Bir yıldan kinem etmiş mi? Biz 100% garantiye biriz. Bir yıl geçe var. Redüktörümüzge, motorumuzge. Yangi, rabotçiyemez. Rossiyskini rabotçisini koygandan, Xitoyda yangisini koygan yaxshi bo'lib qoldi hozir. Endi buni tushungan tushunadi. Rossiyskida luft bor yoki zub o'zi o'lgan, undaqa-bunaqa qo'ygandan ko'ra yaxshigina Xitoyda yangisini olib qo'ygan yaxshi. U Xitoyda yangisini biz juda ko'p sinab ko'rganmiz. Endi bunisiga kelamiz. Bunisi 7 talik chiqadi. O'sha redaktorimiz katta 350 15 kilovatli motorimiz, mana ko'rib turibsizlar, 7 talik chiqadi, qop qo'yib, buni bir kishi yetalab yursa ham bo'laveradi, mana mana shu yerda balonni shunday ko'tarib yetalab ham yuraveradi. Soatiga 1,5 tonna ko'rinmay chiqaraveradi. Xullas, bitta 50 kilolik qopni 1 minutda to'ldiryapti. Biz o'zi ispitaniya qilib sinab ko'rdik, baquvvatligini ham, yoqib ham ko'rdik. Xudo xolasi u ishlatganimiz, yoqqanimiz hammasini ko'rasizlar, xudo xolasa. Bunisi ham bitta narx. Mana shu ikkalasi, ikkovi ham elektristiki, faqat bunda 7 talik chiqyapti. Bunda esa 5 talik chiqyapti. Zakazga qarab, kim necha talik desa qilib beraveradi. Buni narxini do'stlar, xudo xolasa, joyida bo'lar narxi akanchatlinisini aytaman. 22 million so'm qilib beramiz do'stlar. Kimga agar kerak bo'lsa ekran tagidagi nomerlarga shunday aloqaga chiqasizlar. Chetda yurgan akalarimiz ham ko'rib turgan bo'lsa, shu nomerlarda Imo, Telegram, WhatsApp, Viber hammasi bor. Internet orqali ham bog'lansalaring bo'laveradi. Tez vaqt ichida. Qanchada bitadi degan akalarimiz savoliga sirasi javob berib o'taman. Xo'p, bugun masalan boring yana 1-oktyabr kuni zakaz qildingizmi? Xudo xolasi inshaalloh 5-oktyabrga olib ketaverasiz. Zakazingiz tayyor bo'ladi. Unaqa kutmaysiz. Hozir ko'mirni narxini qarangda, o'zimizga keldi. Ko'mirni narxi jo'nali katta-katta ko'mirlar 2,5 ming bo'ldi. Ishonasizlarmi? Ishonmasalaring mana ko'mir sohasida yurgan aka-ukalarimizga telefon qilib so'rashlaring. A buni aytayapti, mana briketni hozirgi kunda 1000 so'mdan o'sha so'rayapti ekan. Qishda deyapti 1,5 minggacha chiqadi deyapti. Chunki ko'mir o'sha 2,5 mingga hozir chiqdi deyapti. O'qishda chiqish kerak edi, hozir chiqib bo'ldi 2,5 mingga deyapti. Endi bu chekkadagisini ko'rsatamiz. Bunisi ham 5 talik. Faqat bu traktorli do'stlar, traktor asosida bemalol maza qilib ishlatsa bo'laveradi. Bitta traktor bo'lsa 28 mi, 40 mi, farqi yo'q, hali pat-pat mi, qanaqa traktor bo'lsa ham ishlataveradi. Endi bu ham 5 talik, faqat 5 talik. Bu ham bemalol 1,5 tonnagacha chiqaraveradi. O'sha redaktorlarni tezidan qo'yib chiroyli qilib beramiz. Buni narxi, endi narxiga kelamiz. 17 million so'm qilib beramiz do'stlar. Agar kimga kerak bo'lsa, buni ustidan ham bor traktor. Endi mana shu holatni juda ko'pchilik so'raydi. Ko'pchilikda muammo bo'lgan narsa 3 faza faqat ekan 220 ga ishlaydimi? Yo'q, 220 ga ishlamaydi. Solarichni qilsa bo'ladi, ya'ni dizelni. Dizelni qilgizadigan bo'lsak do'stlar, qilib beraveramiz. Narxi ozgina qimmatroq bo'ladi. Masalan, mana shu elektristiki bo'ladigan bo'lsa, mana shu holati sizga 26 million so'mga dizelni qilib beraveramiz. Ya'ni o'sha solarkali agar. Endi bunisini ham, unisini ham farqi yo'q, qaysisiga bo'lsa. Hozir mana shu 5 ta apparatimiz o'zimizni Besharg' rayonimizga tayyor bo'lyapti. Shu Besharg'lik akalarimiz, ko'mirchi akalarimiz o'zlari zakaz qilib ketgan. Xudo xolasa tayyor bo'ldi. Ispitaniyaga tayyormiz. Ispitaniya qanday endi? Hozir nimaga ispitaniya qilmayapti? 5-10 ham birdaniga barini ishlatib, baridan ozgina-ozgina video qilib sizlarga hammasini ishlatishini ko'rsatsak, o'zlaring qaysi qanday ishladi, ma'qulini tanlab zakaz qilaverasizlar. Shuning uchun hozir bitta buni ishlatsak, buni ishlatmasak, bunisini qanday qilishlar ekan ko'rmadim deb o'ylashlaring mumkin. Shuning uchun xudo xolasa barini bitta ishlashini video qilib sizlarga taqdim etamiz. Ko'rib, laykni bosib, videoni kengroq tarqatasizlar, xudo xolasa. Juda ko'pchilik so'raydi, qancha foyda qilamiz bir kunda, qanchadan olamiz, tok rasxod qancha, ko'mirimizni hokasi qancha deb so'rashi mungkin. Xo'p, ko'mirimizni Angren hoka hammasi chiqaraveradi. Qirg'izistonning hokasini ham hamma apparatlar chiqaraveradi. 400 so'mdan 600 so'mgacha bo'lyapti. Boring, ana o'rtacha 500 so'mdan olsangiz,
Hozir kunda 1000 so'm sotsiz, tayyorlab briket qilib 1000 so'm sotganingizda ham kilosidan teng yarim foyda, ya'ni 500 so'mdan bir kunda o'rtacha endi hisoblab chiqaverasiz. Mana bularimiz soatiga 1.5 tonna. Endi bir kunda boring yana 10 tonna chiqarsangiz, ana 500 so'mdan hisoblang kilosini qancha qolishini. Bunisini ham farqi yo'q, hammasi xudo xolasa chiqaveradi. Tok rasxotimizni qancha qilamiz deydi? Tok bir kunda juda ko'p yoqsangiz, do'stlar 50 minlik tok yoqarsiz. Endi qishda ko'p svet o'chadi, mayli. Svet o'chishini hisobga olsak, masalan 10 tonna deyapmizmi bir kunga? 10 tonnadan ko'p. 15 tonna 10 soatda bemalol chiqaradi. Nechta ish kuchi kerak? Bunga 3 kishi bo'lsa bo'ldi. Bir kishi zapas tashlab turyapti, bir kishi qopni qo'yib to'ldiryapti, bir kishi hop o'sha zapas qilib taxlayapti. Ishonaverasiz, do'stlar. Qishdi kunida o'tgan yili. Mana shu yerda o'zimiz mana shunaqa apparatda ko'mir chiqardik. O'chirib turdi. 2 qop bo'lsa ham, olib ketsam, borib uyda isitib tursam, chiqarsangiz keyin yana olib ketaman. 2 qop bo'lsa ham bering deb kelgan akalarimiz bo'ldi. Hozir mana shu apparatimiz, bunisi Toshkentga bo'lsa, bunisini aytaman. Manasi mana shu apparatimiz o'zimizni to'g'rimizga qo'shnimiz zakaz qilgan tayyor bo'ldi. Kunda ham video qilib ko'rsataveramiz agar so'rasalaring. Kunda ishlatadi, xudo xolasa. Shu 1-2 kun ichida ishni boshlaydi shu qo'shnimiz, xudo xolasa. Bulari o'zimizni, bular ham shu o'zimizni Beshariq tumanimizga. Xudo xolasa, chiroyli qilib bitirdik. Bir maketin hammasini ko'rsatib o'tiramiz. Zakaz qilaman degan akuklarimiz bo'lsa, ekran tagida aytib o'tdim, 5958 dastavkalar muammo yo'q, farqi yo'q. Qaytga bo'lsa, chiroyli narxda chiroyli qilib yetkazib beramiz. Xo'p, qancha vaqtda bitadi degan? Uzoqi 1 hafta aytib o'tdik. Tayyorlab, garantiya 1 yilga hissa apparat bo'lsa ham beramiz. Endi savol, kreditga olsak bo'ladimi? Albatta. Imtiyozli kredit, 1 so'm to'lovsiz joyimizdan olib chiqib ketishingiz mumkin do'stlar. Faqat imtiyozli kredit orqali, faqat. Qaysisini bo'lsa ham kreditga bесплатно, ya'ni 1 so'm to'lovsiz olib chiqib ketaverasiz. Kreditga ham bor, bemalol. Xudo xolasa, endi 1, 2, 3, 4, 5 xil apparatimiz turgan bo'lsa, boring yana 1-chi pozitsiya, 2-chi, 3-chi, 4-chi, 5-chi pozitsiya bo'layotgan bo'lsa, 6-chi pozitsiyasi bitiyapti, xudo xolasa. Endi unisi, xo'p, bugun 29 bo'lsa, uzog'i bilan boring yana 5-chi oktyabrga ko'rsatamiz uni. Nihoyatda boshqacha. Uni ko'rib, obshi mazza qilasiz, to'g'risi. Xudo xolasa, u endi juda ko'p joyi avtomatlashtirib soatiga u ham shu 2 tonna 1.5 tonna shunaqa chiqaradi. Endi tezroq bitsa o'zimni ham tezroq ko'r. Bitgan kuni uni ham xudo xolasa sizlarga chiroyli qilib video obzor qilamiz. Agar undan ham kimga kerak bo'lsa zakaz qilaverasizlar. Faqat uni narxi ancha qimmatroq bo'ladi. Ko'rib o'zlaring ha puliga arziydi ekan deysizlar xudo xolasa. Do'stlar, xudo xolasa mana nasib qilsa ko'rsatib o'tdik imkon qadar sizlarga. Tez kunda barini ishlatishini ko'rsatamiz. Agar shoshayotgan ko'larimiz bo'lsa, oldingi videolarimizni ko'rsalaring, bunisini ham mana shunaqalarni barini ishlatishini ko'rib qo'yganmiz. TikTokda ham, YouTubeda ham hammasida bor. Bemalol ko'rishlaring mumkin o'tib shu kanalimizda. Nasib qilsa qolganini, bularni yana ishlatishini tez kunda qo'yamiz. Bizning kanaldan uzoqlashmay qilgan mehnatlarimizni bittadan layklab, qo'llab-quvvatlab, poddishka qilib, videoni kengroq tarqatishda o'z hissalaring, qo'shsalaring xursand bo'lamiz do'stlar. Telefon nomerlarimiz ushbu raqamlar, manzilimiz Qo'qon shahar. Murojaat uchun bemalol telefon qilaverasizlar. Keyingi videolarda ko'rishguncha xayr deymiz. Xudo xolasa, tez kunda apparatlarimizni ishlashini sizlar uchun taqdim etamiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Kanaldan uzoqlashmasdan laykni bosib, kimda qanaqa savol bo'lsa, kommentda yozsalaring, imkon qadar sizlar uchun javob beramiz.